Hey, ah, boshim. Qatimi, ay. Yana yangi tong. Ah, ay. Zombilarga qarshi kun. Ah. Ah, yana o'sha tong. Zombilar ko'chada. Yana kurashish olib borishim kerak. Zaxiralar esa o'z joyida. Eh, qachon odam topaman, ratsiyaga chiqaman. Dunyoda bir o'zim qoldim, ammo odamlarni topolmayapman. Jek esa yonimda hozir yo'q. Jek qayoqqadir ketgan. Eh, o'tirib ozgincha ishlarimni qilib olishim kerak. Xo'sh, Aha, xo'p, va xo'p, ishimni ham qilib oldim. Ratsiya aloqada yo'q. Oh, zombi televizor ham ishlamayapti, bu ham ursa-da. Ah, ah, mayli. Endi esa ketishim kerak. Xo'sh. Yo'q, yo'q, yo'q. Zombilarni. Xo'sh, endi chiqib zombilarga qarshi jang qilishim kerak. Lekin oldin zaxiralar topishim kerak. Ha, bu yoqqa. Bitta bilan. Yo'qqa. Oy, orqamda zombilar ko'p. Qochishim kerak. Nimaga o'zi ko'chaga chiqdim? Ovqat zaxiralar ko'paytirishim kerak. Patronlar esa kamayib bormoqda. Otma. Oh, mashina ham topishim kerak, ammo u mashina. Oh, yaxshi. Patron chiqibdi. Oy, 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 qayerda zombi? Yo'q, zombilar. Ammo ularga qarshi chiqa olmayman. Zombilar asta ko'payib borishadi. Qanaqa qilib ularni yo'q qilsam bo'ladi? Ammo doktorman, laboratoriyam, qanaqadir laboratoriya ochishim kerak. Ah, o'sha yaxshi. Xo'sh, mana yaxshi, zombilarga qarshi ham chiqsa bo'ladi. Endi qayerdandir laboratoriya topib, u yerdan qanaqadir dorilar ishlab chiqarishim kerak. Qanaqadir bazaga borishim kerak. Yo'q, bu yerda har doimgidek o'sha avtobus. Yaxshimisan? Chekka o'tib, mashina, ah, yaxshi. Xo'sh. Asta endi borib olishim kerak. Oppa. Ah, ah. Xo'sh, yaxshi. Zombilarni juda ko'p. Eh, otam yaqinda ketganlar. Bu shahar esa zombilarga aylangan. Otam tirik bo'lsa yaxshi bo'lardi. Akam esa o'lgan. Eh. Katta zombilar bor bu yerda. O, o, odam, odam bormi? Cho'ta odamning ovozi kelyapti. Yo'q, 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 yo'q. Men ularni qutqarishim kerak. Men odam borligini bilardim. Yaxshi. Endi yaxshi odam bor ekan. Endi o'zimni qutqarsam bo'ladi. Aha, chekkaga o'tib olsa. Shu yerdan borishim mumkin. Ammo mashina u yerdan sig'maydi. Ha, mayli. Endi u tarafga borib borishim kerak. Xo'sh. Odamlar yaxshi. Xo'p. Tezroq u yerga borarsam bitta bilan odam. Oh, hey, ovozlarni chiqaryapsizlarmi? Iltimos, gapiringlar. Odamlar. Eh, Aa, yordam yordam bering. bering, Nima? iltimos. Odam, odam. Uh, odam bor. Yaxshi. Zombi tishlab oldi. Yo'q. Yo'q, yo'q, yo'q. Aa, Iltimos, chidab tura oling, men boryapman. Ah, yaxshi. Endi laboratoriyada quyon. Yaxshi. Ishqilib odamlar ko'proq bo'lsin. Zombi yo'q. Huh, huh, huh. Adashmasam mana shu yerdan ham borsa bo'ladi. Lekin ba'zidan uncha unutib qo'yganman. Xo'sh. Bu yerdan kirib borsa ham bo'lar. Ammo hozircha zombi yo'q, yo'q, yo'q. Anu nima edi? Manimcha ko'zimga ko'rindi, yo'q. Da. Yaxshi, mana bitta teshik bor. Endi qanaqa qilib odamlarning yoniga borsam bo'ladi? Ha, naryoqda. Man tushundim. U naryoqda odamlar bor. O'zim bizga. Hey odamlar, odamlar, shu yerdamisiz odamlar? Odamlar. Huh. Odamlar, odamlar. Ha, men kelib, Ha, kimsan sen? Qayerdan kelding? Men sizlar uchun yordamga keldim. Iltimos, meni kirgiza Qurolning olasan. Xo'p, mana, mana. Shu yerda Mana kel. Xo'jayingiz kim? Mana menman. Senga nima kerak? Xo'jayin, qarang, xullas men sizlarga ishlash uchun keldim. Nega? Mayli. Bazangiz, iltimos, bu yerda yotib qoladigan joy bormi? Men sizlar bilan bo'lgim Ha, kelyapti. bor, bor. Ah, ah, boshim. Ah, boshim. Nega qo'rqityapsan? Ah.